Mana. Sangardagdan teparoqqa chiqdik, mana shasharadan ham yana dast teparoq chiqdik. Mana Xo'ja Ilg'or buva degan ziyorat joyi bor ekan bu yerda, tepalikda. Sen tog'da havosi, tog' odamlari. Qorlar shunday turibdi. Mana shu zinalar orqali chiqish kerak ekan. Tepalikka. Mana qilib boramiz. Mana shu yoqqa borib, buyog'ini davom ettiraman video. Mana boshlandi. Sigara chekadiganlarga sal qiyin bo'ladi bu yoqqa chiqish. Albatta men chekmayman. Mana yarmidan pastroq. Hech qancha joy chiqqanimiz yo'q. Mana bunga ko'zim tushib qoldi. Odamlar chiqavergan charchaganda o'tiraverib sindir tashatdi. Mana pastda moshina ham ko'rinmay qoldi. Mana masjid, mana bolalar bog'chasi bor. Mana pastda amfiteatr bor, bank bor. Mana shu tog'lar orasiga shuncha narsa sharoitlar qilingan. Mana har taraf tog'. Mana deyarli chiqdik, hali bor, lekin tepada manzarani qaranglar, qanday chiroyli. Mana bizda dixaniyasi zo'r boshlanamiz. Mana sportsmenlar kelib trenirovka qilinadigan joy ekanda, kuniga 2 marta kirib chiqib tushsa yetarli ekan. Mana hozir biz qayerga chiqmoqchimiz? Mana shu yoqqa chiqamiz. Ketdik. Mana yana ikkita dixaniyasizdir. Bachalar. Ketdik. Mana chiqdik. Mana endi qaytyapmiz. Sekin. Restoranmi? Ha, shu restoranda. Mana bumi? Hozir boramiz o'shalarga. Restoran dedingmi? Mana shunday tushib ketamiz. O'zi ham juda ham chiroyli manzaralar ekan. Nasib Xudo xohlasa mana shu toqqa ham chiqib bir syomka qilaman. Yozdami? Oğlum hozir bor, kamerangni olib ketdi. Yo'q, video. Faqat odamlar yurmar ekan bu yerda. Qara, talpa bo'lib kelyapti.
بلا قوتسن قال لا قوتسن قوت يتو oldu انا بويا شقا تشخودك انا مسجد تاودسيغا ده ترويله